Mana jo'jachalarimiz ochishni boshladi. Mana 10 ta hovlidagi kurkamiz 10 ta ochib chiqdi. 2 ta 8 ta qara, 2 ta mana chuporcha. Keyin tog' jo'ja ham qo'shib qo'yamiz. Mana jo'jachalarimiz. Mana bugun ikkinchi kunlik jo'jachalar 2 kunlik bo'ldi. Ham boshlandi. Оборот ga kirishdi. Nasib bo'lsa boshlab beryapti kurkalarimiz. Mana jigarlar, shunaqa gaplar, jo'jachalar. Barisi sotiladi. Kimdaki jo'ja olmoqchi bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 91 473 05 09 ga telefon qilaverasizlar. Qavali mahallasi, Chilonzor ko'chasi, Damkumxona oldiga desangiz, Ko'rsuvorsha mahallaga kelganingizdan keyin Damkumxonani to'g'risiga turaman. Maktabni orqasi, 38 maktabni orqasi, kurkalarni, jo'jalarni adresi o'sha yerga. 38-maktabni desangiz, любой kishi ko'rsataveradi. Mana baqqa ham bugun chiqqan jo'jachalarimiz. Mana tuxumchalarni berib qo'yamiz. Baqqa 15 ta, ichiga bitta tog' jo'ja qo'shib qo'yamiz. Tog' jo'jani chiqqaniga bir 2-3 kunlar. Bugun 3-kunimi deyman tog' jo'jani chiqqan. Mana jo'jachalarimiz свеча turibdi. Suvchalar. Shunaqa gaplar, jigarlar. Halicha nima qilyapti-da? Issiqqina bugun chiqqan lampochka onasini issiqligida bajarib beradi-da. Shunaqa gaplar, jigar.